участием психологов и законных представителей. Ну, оценка какая-то есть? Удовлетворительная, тяжелая? Teşirip ahır giyip olaylık. Yani şimdi yani sorulaki tuğluk bana tuğluğunca cevap verilirdi. Şimdi tuğluk olaylık sağ olun. Bak bir tane arsa, sorul bir çizden onu bir tane arsa niye tuğluk var mıydım? Hürmetli breeding iştirakçıları. Madino peki sorul bir çizden onu bir tane arsa niye tuğluk var mıydım? Tebrik'e aralaş bulmasın. Hozirda bizi Madina opani hamma holatlar bo'yicha so'roq qilganimizdan keyin boshqa holatlarni aniqlik kiritganimizdan keyingina bu savollarga sizlarga ommaviy axborot vositalari orqali boshqa yo'nalishlar orqali sizlarni savollaringizning har bittasiga javob beriladi. Madina opani hozir taklif qilganimiz jurnalistlarga Madina opani savollari bor, murojaatlari bor. Shuni eshitinglar va ish bo'yicha ularga savol berish menimcha maqsadga muvofiq bo'lmaydi hozir. Unda tergov jarayonida tergov jarayonida sizlarga savol beraman. Yo'q, biz kechalari bilan uxlamasdan mana shu bog'larni deb yutdik. Jamoatchilik uxlagani yo'q. O'zbekistonda bir to'y yo'q bo'lib ketdi. Nega biroq aytib qo'yishmadi? Mana hammasi yaxshi, biz ko'rtamiz. Hozir rolikda sekin-sekin gaplashamiz. Tarqatganini aniqlashtiramiz deyapti-da. Hozir qidinglar, lekin bu yerda hech qanaqa sir joyi yo'q. Madina Muxtorovani qarindoshiman degan odamlar yuzini ochib hech qanaqa sir joyi yo'q. Bu qarindoshligi aniqlanganmi? Kechirasiz, bir soatda uzr, bitta savolim bor edi. Bir soatda Otabek Nuriddinovni sudya ham hamma narsasi bo'ldi, ovoz qilib qo'yildi. Demak, hamma narsa imkoni bor ekan. Nima hali sizlar hech narsani aniqlolmadim deyapsizlar, bu qanday tushunish kerak? Ochiq videoni mana sizga aytaman, bitta bolani ko'rsatdinglar badanini bizaga. Всё. Bolani badanini ko'rsatdinglar bizaga. Всё. Bitta savolingizga bitta savol beringiz. Mana shu savolga bunda javob bering. Otabek Nuriddinov bir soat ichida hamma tergov ishlari sudlar amalga oshirildi, ma'lumotlar aniqlandi, obor qamoqqa olindi. Sizlar hozir aytyapsizlar. Ishtirokchilar, mana bu yerda hali biz narsani aniqlamadik deyapsizlar. Bu nimani anglatadi? Hozir Madina xon, savol dedi, savol berdik, javob bersin. Xullas, mana men sizlarni huzuringizda masalalardagi javob berishga harakat qilolmayman, chunki sizlar ko'pchilik man bitta o'zim sizlar berayotgan javoblarimdan o'zinglarni savollarga javob qidirib olinglar, harakat qilaman. Lekin sizga katta rahmat, mani bolam uchun, man uchun jon qidirayotgan edi. Sizda kelib ko'p bo'lsa agar mani ham o'ylaydigan, mani mana shunaqa odamlar bolammi o'ylaydigan qattaligimmi xavotirayotgan odamlarga katta minnatdorchiligimni bildiraman. Sizni savolingizga kelganda mani hozir qarindoshlarim kerak emas, yo'q kerak emas, qarindoshlarim o'zim ko'payib ketdi. Sababi eshikni bekitib oldik, u qarindoshimizga shunaqa qarindoshga uyimga kirgizmadim. Eshik taqillaganda o'sha nimalarni boshlig'i ekan, hammasini yig'ib keldi, eshikni taqilladi. Agar jurnalistlar bilan turibdi, boshqasi bilan turibdi, javob olaman deb o'sha o'zini chiqarayotgan odam man taniyman, taniyman deb turibdi, man uni taniyman. Uni qaynotasi, o'g'li nimasi deb turibdi, o'g'liga qaratmasdan qizini uyida turibdi, uni adresini ham beraman, uni savol berasizlar o'ziga, qayerda kim, qaysi qarindosh. O'sha hozir hammani qo'zg'atgan man emas, o'sha ko'proq. Chunki man taniyman, mana bunaqa bo'libdi, podval bo'libdi degan gaplarni undan so'ranglar. Man hech narsa bilmayman.
mani qarindoshim maniga keladi. Men kecha uyiga nima bo'ldi deb uyigacha ham qidirib bordim. Qayerda edim, shuning orqasida yurdim. Uyini topa olmadim. Shunchalik yaqin qarindoshim ham qidirib topib, nima qilib olsam telefonni olmadi. Pastdan nima berdim? Kim bilan nima gaplashib qoldi? Bilmadim. Ular qo'ldagi audio yozuvlarchi? Qaysi? Yordam so'rayotganlaringiz javob qaysi? Endi tushuntiraman. Endi haligi o'g'lim bilan gaplashdi, o'g'lim bilan gaplashdi. Nima bo'lyapti desa, ishi taqildi. Tinchim yo'qoldi. Nima? Ha, aniq surishtiryapti. Kim bor? Jim turadi. Вы знаете, можно я прерву, Мадиночка? Вот я хочу, пока не надо прерывать. Вот знаете, я хочу просто прокуратуре выразить свою благодарность, что вы организовали нас. За вас не сильно кто переживает. Все переживают за мальчика, чтобы вы знали. Хорошо, поэтому спасибо. Я больше не задаю вопросы. И не надо говорить о том, что мы за вас переживаем. Мы за вас не переживаем. Нет, я говорю именно ему, что он переживает. Я про вас пока ничего не скажу. У нас вот прерывание. Надим, а как вы объясните версию, вот, что это был грим и так далее? Пожалуйста, нет, ответьте мне. Мне сначала задали вопрос. Я хочу ответить на него. Можно? Да, конечно. Вы подождите? Конечно. Улас, когда мы были с Йордан Суроватом, Улас, мама непрерывно была, она психокасыки тасырқылды. Телефон кылды болаге. Бола, махоса, каттысан. Qo'rqmoqma, qo'rqmoqma. Bola aytibdi, bola. Qo'rqmoqma, qo'rqib nimaga qo'rqasan? Eshik taqillayapti. Keling, yordam bering. Kim ekan? Ha? Ovozi keyin yetib keldigani qo'shimchasi bilan haligi blokerlar bilan yetib kelyapti. Eshik taqillayapti. Men ochmayman. Agar yaqinim bo'lganda, menga shunchalik yaqin bo'lganda, men uni ochardim, uyga kirgizardim. To'g'rimi? Uyga kirgizardim, nima gapki? Ma'nana qizligi kirmagandan keyin u podyezdimi tegida intervyu beryapti. Noto'g'ri intervyu. Shu joyda bitta narsa deb bolnitsaga olib borganlari to'g'risida nima deysiz? U olib bormagan. Olib bormagan bolnitsaga. Men aniq aytaman, u olib bormagan. Men prosta u hamma nima 5-chi bolnitsaga yotqizganimda bundan borib surishtirishingiz mumkin. 5-chi bolnitsani qachon va qachon 1 yil oldin yotganman. O'shanda bolani psixikasiga mayli yordam bering, o'sha yerda tanishlaringiz bor. U so'rab turadi, qatar, nima qilibsiz? Qatlashsiz. Nimaga televizorga chiqmayapsiz? Nimaga kinoda yo'qsiz? Hammasini biladi-da, kinoga man taklif qilsa, o'sha kino yo'q bo'ladi. O'sha yerda televizorga taklif qilishdim, u yoq televizorga taklif qilishdi. Men bir yerga chiqa olmasam, o'sha rol yo'q bo'lib qoladi. Madina opa, men 2 dona savolim bordi, boshqa savol bermayman sizga. Yo'q, men sizni tushundim bu narsani. Tushundim bu narsani. Sizdan oxirgacha yetkazib, savol beraman. Shoshilmang. Banitsa savol berdi. Tanisizmi, yo'qmi? O'sha yerda yana bir nima berilgan, qo'shib yana nima berilgan, banitsadan ikkita qo'lini boylab olib chiqib ketdi. Yana hozir mana prokuratura xodimlari o'tiribdi, iltimosim bor juda ham katta. Agar haqiqatdan olomonni shunaqa bezovta qilib qo'rqitib uxlatmasdan anaqsa o'sha bolnitsani borib tekshiringlar, video kameralari bordir o'sha vaqtini, o'sha xotinni topinglar. Vaqtini topinglar. Doktorlardan qidiringlar, so'ranglar. Qani qachon yotgan ekanki, mani o'g'li u yotqizgan ekanki, qaysi bolnitsa nega indamayapti hech kim? Ikkita qo'lini boylab qo'rqitib olib ketib qolishgan ekan. Я ночью была в 2 часа ночи в 16-й горбольнице и разговаривала с тем нейрохирургом, который принимал вашего сына и осматривал. И он сказал, что на лице, которые удары, это нанесенные буквально, вот, может быть, 2 дня, максимум день, максимум, а на теле ниже спины и на ягодицах это наложенные друг на друга гематомы. Систематически избивали. Хорошо, ребенка. Вы опять прерывали, потому что это, который я сказала... Про... Про... Нет, я который сейчас ответила на его вопросы, про больницу, которую лечение. Лечение, это другое. А про ваше, это другая история. Бо башка история. Бо уже сляк-строки. Men o'zi jabrlanuvchiman, jabrlanuvchini onasiman, men совершеннолетний bo'lgan uchun men bolam uchun javob beraman. Madina opa, shu videoyingizda bitta gapni gapirdingizda, bu narsa menimcha ahamiyat bergan odamlarga juda ham bir boshqacha tuyuldi. Agar shu bolani yaxshi bo'lsin desanglar, akasi va kelinoyisini ehtiyot qilib beringlar deb, ketidan ishonmanglar, ishonmanglar deb 2 marta qaytardingiz. Yo'q. Videoda turibdi. Aralashmay rahmatiga deysiz.
И хона деге, видео деге, хона деге, ички ишлер кимы деге, адам кимы де шуни авет берсез. Ага, формали инсон хона де, ойна де корунып турпну, мене як калман сізге расымын ям корсушу мүмкін. Хаван арсан расымын олып, сізі чықарган видео иланы, хар бір секундыны тахлиллап чықтым. Yok, oynadı, aksetken. Oyna, grimizi yapıyor. Ha, yani içki işler formasındaki grimiyordu. Şuna kal. Ozumu grimiyor, ne gibi bize ana? Suçluyum, bu yansın. Uyuyu içi de yine ettin mi? Yok, uyuyu, yok, bence var. Последний ваше видео. Последний ваше видео. Oylavi, hamile, sancara ke, keliniz, bir adam, oğliyiz. Мадина, вы знаете, вы прежде чем говорить слово блогера, вы немножко тоже, как вы говорите, против блогеров, и так идет война. Итак, блогеров, вы не говорите плабруй, а если вы говорите, вы называете... Просто борки, Мадина, это битте нарса, да? Хакикат бусы борки, хакикат идбенин, джамаатчили сизу узы, хмая куалады. Да. Брифинг катнашчилары, ман тергу рахвар сфатыды, я на слеге мурожат кумакшиман, мана прокурорумыз томонган, именно шу халат бойче, джинаят кодексіні 109-чи модданы, 2-чи кысмы билан, джинаят иш козгатылды. Jinoyat ishi tergov harakatlari natijasida har bitta hozir berayotgan savollarga hammasiga javob bo'ladi. Hozir u videoda bunaqa qilibdi, bu videoda kim chiqaribdi degan bilan hozir biz bitta haqiqatga kela olmaymiz. Ruxsat bersanglar, biz qonuniy nuqtai nazardan tergov harakatlarini to'liq amalga oshirganimizdan keyin sizlarga bu narsa to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Va bu narsani kim chiqarganligi hatta chiqqanligi, nima bo'lganligini hammasini oxirgi to'xtamini nuqta qo'yib, keyin sizlarga bu to'g'risida ma'lum qilamiz. Shuning uchun o'zi azizlar, bolani ko'rsak bo'ladimi? Bolani ko'rsak. Ekspertiza mana siz kechroq keldingiz. Yo'q, men sal kechroq qol, topa olmayman. Mana sizga qolganlarga hammasiga yetkazildi. Birinchi savol bo'ldi. Bolani badanidagi tan jarohatlari bor ekanmi, qanaqa ekan deb savol berildi. Mana ekspertizaning xulosasi mavjud. Ekspertiza xulosasida har bitta holati o'sha badanidagi tan jarohatini o'lchamlarigacha qachon yetkazilgan? Bormi o'shani, bormi? Hammasi bo'l. Savol bergandan keyin o'sha eshit bo'l. Iltimos sizlardan. Mana savol berdilar, endi eshitinglar. Xullas. O'sha narsasi hammasi bo'lgan. Qonuniy. Mana tan jarohatini darajasi ham chiqqan. Prokuror hurmatli prokurorimiz tomonidan mana jinoyat ishi qo'zg'atildi. Buni hammasini oxiriga yetamiz. Spasibo. Men bir savolga kim javob beradi? Mana bunga bola ichki yo'q, hozir bitta bola haqida, bola haqida, bola haqida. Bola nima uchun akasi bilan yashaydi? Bola nima uchun akasi bilan yashaydi? Hozir aytaman. Men hozir tekshiruvlar orqasida nima qilishdi? Jetdan ham so'rashinglar mumkin. Propiskada bolam bilan bitta o'zim turaman. 5 xona uy, keng. Tezroq uylantirsam, hammasi tezroq uylantirsam, tezroq voyaga yetsam, boqni uylantirib qo'yaman deb shu yerda yashaysan degan mani oliy maqsadim shu. Akalari, xudoga shukr, diplomlari bor, hammasini ikkitadan bolasi bor, uy joyi bor, mashinasi bor, yetarli. Kelinlarim urushmagan, ajrashmagan, oila butun. Sizga telefon qilopamga qara, maktabga bor, nazoratda bor. Yana bir nima qilishadiki, jahl qilishadiki, o'qituvchilar bilan muloqotda. Chunki ona
Opa, bir tiyatr emas. Opa, tushundik, savolingiz. Madina opa. Bola ikkita videoda rol o'ynaganini tasdiqlagan. Bu siz tomonidan aytilganmi? Men rol o'ynadim. To'garakka boraman degan fikrlarda aytgan. Nima maqsadda? Duoman chalg'itmoqchi bo'lganmi? Xullas, qattiq urishadi. Juda qattiq nazoratda maktab bilan o'qituvchi va o'g'lim. Hozir ko'rdinglar, daromadida 2 toshda qoldirilgan darslar bor. O'qituvchilari juda ijobiy xulosa berib yuborishdi. Yo'q, aytishdi-ku mana kuni kelmagan. Kelmagan kunlari o'sha o'qituvchi Madinadagi yetib qo'ying, o'zingiz yetib qo'yinglar. Man mashinaqa bo'lyapti, o'g'lingiz kelmayapti, o'sha kuni nimaga maktabga bormading? Tur dedim, turmadi. Hozir akang keladi, o'qituvching keladi, tur dedim, turmadi. Ovqat ye dedim, aytganimni qilmadi. Faqatdan o'sha ikkinchi, uchinchi marta qoldirgandan keyin men uni urdim. Og'onamanmi, haqqim bor urishga? Madina opa, shundak Madina opa, sizga iltimosingiz, bu narsalarni mani oilam, mani bolam. Hozir men o'zi qattiq turibman. O'sha parvozga o'zimni o'sha hech qanaqa hech kim olmayman. Men urdim bolalarimga, naborot, mani sanjarim, haligi aytayotgan kelinim. Sizni bolangiz o'g'li, har qanday bola bo'lishi mumkin. Undan boshqa hech qanaqa qanotlarim yo'q. Mana men agar och qolsam, men qoqilsam, qaysi biringlar yaxshimisan? Qoning ochmi, uydamisan, nima gap deb hech kim dedi. Mana shunaqa holat hozir. Bola shunaqa holatda. Bir daqiqa ruxsat bersangiz. Hokimimizni, hokimning o'rinbosarlariga so'z beramiz. Bitta iltimos bor, hurmatli blogerlar, jurnalistlar. Albatta jurnalist ko'p narsani bilishga yordam haqqi bor. Lekin bir narsani sizlardan iltimosimiz bo'lardi. Huquq bilan ozgina majburiyatdan bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hozir aytgan narsalarni mana fatva almasa, ba'zi tekshirilmagan ma'lumotlar, qayta tekshirishga ehtiyoj bo'lgan ma'lumotlar, ayniqsa bu masala voyaga yetmagan bola haqida gap ketayotganda uni ruhiyatiga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun mayda holatlar bo'lganda bemalol huquq muhofaza idoralariga murojaat qilganlaringizda aniq ma'lumot sizlarning qo'llaringizda bo'lardi, jamoatchilik orasida chalg'itish holatlari bo'lmasdi. Shuning yana bir marta iltimosim bor edi. Endi ko'p masalani hozir bu yerda savol javob qilib ochib ketaversak, tergovni obyektiv borishga xalaqit qilishimiz mumkin. Shuning uchun hozir prokurorimiz aytdilar, tergov jarayonlari borsin, tergovni o'ziga xos sirlari bor. Uni oxiriga yetkazgandan keyin hozir aytganlari bo'yicha brifing o'tkaziladi, sizlarga to'liq hammasi yetkaziladi. Balki muntazam o'sha mumkin bo'lgan paytlari matbuot vakillari orqali yetkazib borish mumkin. Chunki hozir bizani hozirgi bosh maqsadimiz jamoatchilikni noto'g'ri ma'lumot yetkazmaslik va tergovni obyektiv qonunda belgilangan tartibda olib borish. Shuni ta'minlab berish uchun xalaqit bermasanglar, iltimos qilasam, tergovga aralashib bo'lib qolmasligini. Sizni ham mana shu borada savolimiz, mana shu sirli degan narsangizga borib taqalyapti-da, tergovga borib. Nima uchun mana yana qaytadan so'rayman? Nima uchun Otabek Nuriddinov 1 soat ichida hamma masalasi ko'rib chiqib, tergov ishlari amalga oshirildi-da? Sizlar ochiqchasiga borani o'sha videosi yo'q emas. Nimaga? Sizdan so'ramayapti. Politsiyada nima gap bo'lmadi? Politsiya haqida gap ketmayapti. Yomon bo'lganda politsiya o'zida borki, o'rtoq Otabekni bu ishga aloqasi yo'q. Nima aloqasi yo'q? Bulardan so'raydigan narsa yo'q. Otabek Andjondan so'radi. Mana bizni bo'lgan Andjonga ketishdi. Bu opa. Завтра, давайте дождемся ответа, пожалуйста. Пожалуйста.
Qonunda belgilangan muddatlar bor. Murojaat kelib tushgandan keyin, tergovga qadar tekshiruv 10 kun muddat ichida amalga oshiriladi. 10 kun muddat ichida. Agar qo'shimcha tekshiruv talab qilinadigan bo'lsa, 1 oyga qadar uzaytirilishi mumkin. Tergovga qadar tekshiruv haqida ketyapti. Jinoyat ishi qo'zg'atilgandan keyin 1 oy muddatda bu jinoyatchini biz ko'rib chiqishimiz mumkin. Tergov muddati 3 oy. Har birda jinoyatchilar bo'yicha to'liq amalga oshirilgandan keyin shu muddat buzilmagan holda biz qonuniy qaror qabul qilamiz. Hozir siz tergov cho'zilyapti degan narsaga oshirilib, prokurorimiz tomonidan jinoyatchi qo'zg'atildi. Jinoyatchi doirasida bu narsa hammasi ko'rib chiqiladi. Muddatlar belgilangan. Rahmat e'tiboringiz uchun. Bitta savol bersam, madam, assalomu alaykum. Ben Muzaffer Erkinim'den, kinerin sürmen, ben uzun korsayacağım. Eşitim oturup ben de hazır geldiniz. Siz o yüzden itibas ki, bitiren sen uzun ben geçirip soruyorum. Muhlis Efe'yem savunum bariydi. Bana yazı bir yerde duvaz, Akkaş tamamen de uğur geldi. Bir iki yerdeki soru, soru fayda hani ettiyiz. Muhlis Efe sizce savunum veri var ben. Bana ne, sıla keçe bir gün sıla anası ge, hiç kanaka hayatı ge, hak tutturmasını geçe, ruh yakalatı ge, bir gün sıla. Lekin bizim şu videoları kuruyoruz ki, bana Akkaş bile yalnız. Aligiga chiqib ketdi. Nima deydi? Bitta oilavi ham o'tirishibdi, lekin yolg'iz ham bolani bemalol arkasidan 3 kun degan bolani oldiga olib chiqib ketdi. Keyin yana bitta joyda turibdi, Amir degan bolani oldi. Akasi u o'rtog'i. Yo'q. U akasi. Madina aka. Akasi urdi deb turibdilar-da, o'sha odamni kim kafolat beradi? Madina aka. Savolga javob berdirishmayapti. Kim kafolat beradi unga ruhiy ta'sir o'tkazmaganligiga? Hayotiga yoki ruhiy holatiga kim kafolat beradi unga? Mana mash holatda qarang. Sinib yuribsiz 1 minut. Это был брифинг, а не скандал и не повод для истерики. Вы задали вопросы. Вообще, секунду. Савол проверки никогда не озвучиваются. Здесь из уважения, потому что тема такая, да? Подождите секундочку. Ама ойламы булгашка хақты ила йўқ. Э, просто хақты ила йўқ. Я хақты ила йўқ. Нима ҳам қиз бор? Сиз болангизни урмайсизми? А? Потом, знаете, что самое ужасное, да? Киностудия ещё. Подождите. Что? Маданя Фадима. Савол шу. Гумандор билан. Сейчас почему-то выстраивается оборот, пожалуйста. Выстраивается какая-то, я не знаю, стена противодействия. Как вот я со стороны вас слушаю, да? Выйдите, пожалуйста. Нет, я не знаю. Понимаете, как будто бы все сотрудники, начиная там с какими я, как будто бы наши следователи были там, присутствовали, видели, участвовали даже в избиении, и теперь что-то пытаются умолчать. Мы, Ирина, просто можно Ирина. Ведь наши сотрудники тоже прилагают все усилия для того, чтобы эта ситуация была изучена досконально, объективно и всесторонне. Понимаете? Я посторонний человек, подождите, послушайте меня. Я не задаю вопросы по поводу следствия. Я задаю вопросы, вот Мухлис Апе, вчерашний, потому что вот отдали ребенка матери. Я никакого отношения к следствию, я не все, они уточняют. Хоки баха берется на волну, я все чундик. Лега хозер гече боган, савал гема, абитта савал берешь. Как вас зовут? Музафар меня зовут. Музафар, поймите правильно, наши эмоции, мы тоже люди, и мы переживаем такое же возмущение, все те же эмоции, но есть буква закона, и есть две стороны всегда, понимаете? Сейчас кто-то поддерживает ваше мнение, но может сейчас прийти другой блогер, да, другой журналист и поддерживать иную сторону. Мы не имеем права... Рахмат Филипповичу. За Бошде Маслига Ахмурадзирокяну Ельсенки. Tergov organi tomonidan tergov qadar tekshiruv jarayonida har bitta holat psixologlarning ishtirokida ko'rib chiqildi. Hozirda bolani hayoti, sog'lig'i, psixologik holatiga ta'sir qiladigan birorta monelik qiladigan holat yo'q. Tergov jarayonida akasi aybdor bo'ladimi, ukasi aybdor bo'ladimi, onasi aybdor bo'ladimi, hammasiga qonuniy huquqiy baho beriladi. Bitta narsani iltimos qilib o'tardim.
mana hozir brifing o'tkazdik. Endi bu narsalarning hammasini sizlar yoritasizda bitta dona iltimosim. Shu bolani oshna og'aynisi bor, sinfdoshlari bor, tanishlari bor. Yerdagi o'zini ijtimoiy tarmoqlarda bunaqa katta muhokama bo'layotganligini, unga nisbatan, uni yaqinlariga nisbatan qanaqadir ijobiy yoki salbiy fikrlar bildirilayotgani bo'yicha bu bolani psixologiyasiga ta'sir qilmaydigan darajada sizlardan iltimos qilardim. Birorta post qoldiradigan bo'lsangiz, birorta kommentariy beradigan bo'lsangiz, sizlardan shu narsani iltimos qilamiz. Hayotiga, kelgusidagi hayotiga ta'sir qiladigan darajada biror narsa qilib qo'ymasligingizni iltimos qilardik. Tergov organi buni hammasini oxiriga yetadi va kim aybdor bo'ladigan bo'lsa, javobgarlikni muqarrarligini ta'minlab beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.